Men bo'lsa bir hafta siqilaman yoki xursand bo'laman. Bu drama nazarimga bog'liqda. O'sha drama bilan bog'liq millionta izit ko'rib chiqaman-da, 50tasini Instagramga qo'yaman. Hamma drama ko'rganmi bo'lish kerak-ku, to'g'rimi? Ertalabdan kechgacha dramada bo'lgan voqealarni o'ylab xayol surib yuraman. Dramada rol o'ynagan aktyor aktrisalar Instagramni qidirib, hammasiga papis tashlab chiqaman. 2-3 hafta o'tib, ularning hayotiga qiziqishim qolmay, keyin hammasini atib tashlayman. Men bo'lsa bir hafta siqilaman yoki xursand bo'laman. Bu drama nazarimga bog'liqda. O'sha drama bilan bog'liq millionta izit ko'rib chiqaman-da, 50tasini Instagramga qo'yaman. Hamma drama ko'rganmi bo'lish kerak-ku, to'g'rimi? Ertalabdan kechgacha dramada bo'lgan voqealarni o'ylab xayol surib yuraman. Dramada rol o'ynagan aktyor aktrisalar Instagramni qidirib, hammasiga papis tashlab chiqaman. 2-3 hafta o'tib, ularning hayotiga qiziqishim qolmay, keyin hammasini atib tashlayman.